Assalomu alaykum hammaga. Hozir man sizlarga, короче, super лайфхак ko'rsataman. Soyuz davriga mana shunaqa parda osadigan занавеска lar bo'lgan. Занавеска lar. Bunga parda osilgan. Soyuz davriga chiqqan bu. Kam sonli magazinga topiladi bilishimcha. Magazinga topiladi. Hozir bunga yangi hayot berdik. Salgina u yoq bu yoqni o'zgartirish kirgizib, marhamat, баня ga sachoq osadigan qildik buni. Qanday chiqibdi? Обязательно kommentariyaga yozib, layk bosinglar ixtiro uchun. Ko'rishlaringiz mumkin. Manimcha ajoyib, zo'r. Mana bu magazinga sotadi 2000 so'm turibdi. Mana buni esa краска qilib, sozlab, чётко qilib даже hammomga sochoq osadigan sistema qildik. Ma'zur bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa bitta layk bosib kommentariyaga yozinglar.